Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hürmetli tinozur görüşler. İstiklal günlüğü haberlerimizi görüşenlerine kızgın karşı alımız. Ben Abdullah Yılgın. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünyadaki bulu atkan gün tertiptiki haberlerine huzuruna olsunumuz. Kınavızı dıktanlar ekranımız olsun. Ölümalar Birliği Xitay sepsetlerine karşı bayanat ilan kıldı. 9. Dekabr Şarkı Türkistan Ölümalar Birliği Xitayning xalqaroda tarqitayotgan Sharqiy Turkiston haqidagi yolg'on tashviqotlarga keskin radiya berib bayonot e'lon qildi. Bayonotda munolar bildirildi. Xitay tajovuzchilari nech kundan beri Sharqiy Turkiston haqidagi yolg'on xabarlarni tarqitishni kuchaytirdi. Xitayning xabarlarida Misrda o'qigan Uyg'urlarni terrorlik tuhmati bilan ayibladi. Misr terrorchilarga qarshi urush qilayotgan bir davlat. Ajba Azhar universiteti terrorchilarni o'qitamdi. Xitay o'zining Sharqiy Turkistonda yurgizayotgan qirg'inchilik jinoyatini Sharqiy Turkiston xalqiga terrorchi degan tuhmatni ortish orqali yoshirmoqchi bo'lib atadi. Xitayning yolg'onchiliklari o'zining razil siyosatini oqlashdan boshqa narsa emas. Xitay tajovuzchilarining axborot vositalarining Sharqiy Turkiston xalqining diniy erkinligi kapolatga ega degan so'zi yolg'on. Xitayning degan rasmi bo'ladigan bo'lsa, nima uchun o'zining bolalarga Qur'on Karim o'rgatgan? Ota-onalar 3 yil, hatto 8-10 yil jazolanadi. Hatto 10 yil oldidagi Qur'on savodini chiqargan xalq jazolanadi. Sharqiy Turkistonning Xotanda xristian murtlari jazolandi. Xitay masjid aslihalaridan saplanganligi nurg'ulg'an diniy so'rilarning borligi haqida xabar tarqatdi. Xitay Sharqiy Turkistonda masjidlarga asliha to'liqlash uyaqti tursin, avval masjid joynamozlarini yig'ib oldi. Nechimin masjidni chiqib etdi. Xitay tashviqotining yolg'onligining dalil isboti bo'lsa, Xitay doiralari Xotan shahridagi Gujanbog' masjidi, Ot bozori masjidi, Nurliq masjidi qatorliq nurg'un masjidlarni chiqib tashladi. Xitay tashviqotlarida Sharqiy Turkiston xalqi Xitayning diniy siyosatidan rozi ekanligini bildirgan. Xitayning bu tashviqotining yolg'onligini, diniy e'tiqodini himoya qilish uchun o'z vatanini tashlab chetellarda sargardon bo'layotgan Sharqiy Turkiston xalqi isbotlaydi. Xitay tashviqotida Xitay muqimligini saqlash uchun tirishyotidu, vaziyat muqim deganlarni bildirgan. Xitayning bu tashviqotining yolg'on ekanligini Sharqiy Turkistonning hozirgi vaziyati isbotlaydi. Sharqiy Turkiston muqim bo'lsa, nima uchun Sharqiy Turkiston xalqi kam ko'lamlik tutqun qilinib, ko'chalarda odam qolmaydi? Shunga biz Sharqiy Turkiston xalqiga vakolatan Xitayning zuvoni bo'lgan atalmish Xinjiang gazeti qonali va Xitayning Sharqiy Turkistondagi qochoq amaldorlari bergan bayonotlarga qat'iy qarshi turamiz va rad qilamiz. Bizning vatanimiz Sharqiy Turkistondagi har qanday yolg'on guvohchilarning guvohligiga men raddiya bermoqchi. Birinchi, har millat ommasining diniy e'tiqod erkinlik huquqi to'liq hurmat qilinadi degan so'z mubtillar yolg'on so'z. Agar har millat xalqining huquqi egil bo'lingan bo'lsa, birinchidan bizning islom dinimizdagi eng mo'tabar kitob Ulug' Qur'onning harflarini o'qitib qo'ydigan bir arab tilining 29 harfini o'rgatgan, ayollarning o'zidan bilizning balisqa o'rgatgan bir ayol chiqib qoldi. Shuningga 3 yil, 5 yil ahindoq holatda uy kesildi. Shuningdek 10 yil oldida savodini chiqargan odamga uy kesildi. 10 yil oldida bir qatam tadliq qilingan sovringa berib qolgan odam uy kesildi. Shunda xristian muridlari Xotan shahrining o'ziga yig'ilib, xristianlarning o'zi bir oqshom uli suhbat qurganda shu xristian muridlarini akib tutib, ularning soqchilar jarimani qo'ydi. Muhining hammasi har millat xalqining diniy erkinlik to'liq kafolatga ega bo'lmaganligining isboti va hujjati. Sharqiy Turkistonning ichinishlik vaziyati yana bir qitim oshkorlandi. Yaqinda New York vaqti gazeti muxbiri Paul Mozur G'uljini ziyorat qilib, Sharqiy Turkistonning ichinishlik vaziyatini yana bir qitim oshkorlagan. New York vaqti gazeti muxbiri Paul Mozur Sharqiy Turkistonning G'ulji shahrini ziyorat qilganda, Amerikadagi Firqat Javdatning opsi Munavvar Tursunxonim bilan ko'rishib, bu vaqtga ziyorat xotirasini e'lon qilgan. Bu Xitay tajovuzchilarining lagerga qamagan necha million uyg'urning ahvolini oshkorlashda yana bir qitim muhim dalil isbot bilan ta'minlangan. Ziyorat xotirasida Firqat Javdatning opsi Munavvar Tursunxonimning 1,5 yillik lager va turma hayoti so'zlangan bo'lib, Munavvar Tursunxonim garchi lagerdan qo'yib berilgan bo'lsa-mu, yanada nazarbandda turayotganligi, jazo lagerining uning salomatligini nobud qilganligi, uning avval zavodun o'zgartirilgan kichik tipdagi bir lagerga qamalganligi, keyin intayin qistan va tamiqi intayin nachar cho'ng lagerga yotkalganligi bildirilgan. Undan boshqa Firqat Amerika Tashqi ishlar ministri Pompeo bilan ko'rishib,
Uyghurlarning dardini bildirgandan keyin uni qamoqxonaga yotkib qattiq so'roq qilganligi, 3 oydan keyin uni qaytadan lagerga tashlab, majburiy emgak sog'anligi, uning lagerda qonoq etildirmasini qoplarga qochirish va kiyim tikish qatorliq emgaklarga selinganligi. Lagerdan qo'yib berilgandan keyin soqchilarning to'xtamay parokanda qilish sababidan doktor xonimi uni davolashni rad qilganligi. Texnech kun avval og'riq bo'lishiga qaramay, zo'rlab olma ko'tirgizib tashviqot filmiga chiqarganligi. G'uljida nurg'un oilalarning taqilib qolganligi. Jazo lagerga olib ketilganlardan nurg'un kishilarning izdirigi yo'q ekanligi qatorliq Xitoyning jinoyat paketlari ko'rsatib berilgan. Xitoy chat el texnikasiga beqinib kelishdan qutulish uchun yangi tadbir qo'llandi. Moliya vaqt gazetasining xabarida bildirilishicha, Xitoy doiralari 3 yil ichida idora organlaridan chat elda ishlangan kompyuter va yumchoq detallarni tozalab chiqishni planlagan. Xitoy doiralari yaqinda har qaysi idora organlar va ommaviy muassasalarga yo'l yo'riq tushirib, kelar yil ichida chat el kompyuterlari va yumchoq detallarning 30%ini Xitoyda ishlangan kompyuter va yumchoq detallarga almashtirishni 2021 yili 50%ini va 2022 yili qolgan 20%ini almashtirib bo'lishi kerakligini bildirgan. Xitoyning bu qarori bir tarafdan Amerikaning turli cheklash tadbirlariga qaytirgan inkasi bo'lib, yana bir tarafdan ko'plagan davlatlarda qarshilik uchrayotgan mahsulotlarni qo'llaganligi bo'lib hisoblanadi ekan. Amerika Xitoy savdo urushi jarayonida Xitoyning eng muhim shirkatidan biri bo'lgan Huawei shirkati ham qattiq detal jihatdan ham yumshoq detal jihatdan Amerikaning qatmuqat besmig'i duch kelgan. Bu sababli Xitoy doiralari o'z-o'zini ta'minlashga aloqador tadqiqot sur'atini tezlatishga majbur bo'lgan. Huawei shirkati Amerikaning Android tizimiga beqinib qilishdan qutulish uchun yaqinda Xiaomi'ning mashg'ulot tizimini yasab chiqqan bo'lib, kelar yili Huawei mahsulotlariga ishlatiladiganligini 8-nji ayda bu sistemining sirtqi ichib etildiganligini bildirgan. Undan boshqa Xitoy davlat mudofaa fan texnika universiteti kompyuter uchun Chilin mashg'ulot tizimini tadqiq qilib yasab chiqqan bo'lib, Windows tizimining o'rniga dastishni planlagan. Ammo bu tizimni qo'llaydigan yumshoq detallar hozircha nihoyatda oz ekan. Xitoyning Amerikaga qarata ushoq qarshiliklari davomlashmoqda. Amerika Avazı Torunun xəbirdi bildirdikcə, Avmin dairləri 7-ci dekabr məlum fəaliyyət üçün bağlan Hong Kongda turuşluq Amerika Saudigərlər Cəmiyyətinin başlığı və rəisini Çiqradın kirgüzməgən. Mütəxəssislər Xitayının bu hərkətinin əməliyyətdə Amerikanın Hong Kong və Uyğurlarqa alaqadar qanun layihəsi maqullanğınlıqı qarşı öç iliş hərkəti ikəllikini bildirgən. Xitay taratqıları bu haqda ifadə bildirib, Amerika əməldarlarının kirgüzülməsliki, əməliyyətdə Hong Kongdiki qarşılıq hərəkətlərinin Avminğı tarqılıb kirişinin aldan eliş üçün ikəllikini, Avminnin Hong Kongdikirək qalaymıqançılıqqa bərdaşlıq bilənməydiqallığını bildirgən. Mütəxəssislər Xitayının bu hərəkət arqılıq bir tərəbdən öz puxlaları aldıda heyvisini saqlab kirişini oylaşqallıqını, yəni bir tərəbdən Amerikaya qarşı tədbirlərini oylaşıb qollanıvatqallıqını, Amerikanın qattıq cəza yürgüzüşüdən ehtiyat qılqallığını bildirgən. Lager haqqidagi maxfiy hujjatning kimning ta'minlaganligi oshkorlandi. Yaqinda xalqaro tekshirish axborotchiligi instituti Xitoyning lagerlar haqqidagi 24 batlik maxfiy hujjatini oshkorlagan edi. Maxfiy hujjatda Xitoyning Sharqiy Turkistonda ta'sis qilgan lagerlar haqida xalqaroni aldash uchun pardozlab kelayotgan lagerlarning mohiyatini ichib bergan edi. Bu hujjatlar kim tomonidan xalqaro tekshirish axborotchiligi institutiga yetkazilganligi sir bo'lib kelgan edi. Gollandiya taratqularining oshkorlashicha, lagerlar haqidagi hujjatni Gollandiyada turishliq Uyg'ur ziyolisi Asiya Abdulahid xonim ta'minlagan. Mazkur hujjatni bu yil 6 ayda o'zini oshkorlashni xohlamaydigan bir kishi tomonidan uniga yetkazilgan. U bu hujjatni germaniyalik mutaxassis Adrian Zenz bilan yana bir mutaxassisga ko'rsatgan. Ular Asiyani bir muxbirga tanishtirgan. Bu hujjat 24 noyabr kuni 10 nechta axborot organi va 70 tek muxbir tomonidan tekshirilib, jazmlashtirilgandan keyin e'lon qilingan. New York vaqti gazetasining xabarida ta'kidlanishicha, bu jarayonda Osiya Abdulahad Xitoy bexatarlik xodimlarining qattiq tahdidiga uchragan. U bir qitim "Amdi bo'ldi qilmasang, jestingni parchalab, ishq oldingidagi axlat sandiqiga tashlab yetamiz" degan tahdid xati topshirib olgan. Hatto bu yil 9-nji ayning boshlarida Xitoy bexatarlik xodimlari uning burunqi eri Jasur Habibullohni avtonom rayonlik sotda ishlaydigan bir do'sti orqali Dubayga oldab opirib so'roq qilgan. So'roqda uningga o'zlari bilan hamkorlashmasa o'ldirib yetadiganligi haqida tahdid solgan.
Lekin Asiya bilan Jasur bu tahdidga bosh egmay, yanala mazkur hujjatni oshkorlashni qaror qilgan. Asiya Abdulahning taratqularga bildirishcha, u faqat jasorat bilan oldiga chiqishlar uning bexatardagi kapalat qila oladiganligini o'ylab, o'zini oshkorlashni qaror qilgan ekan. Xitoydagi kitob ko'ydirish ahvoli g'ulg'uli qo'zg'adi. 9-dekabr Amerika ovozi xabarda bildirilishicha, Xitoydagi bir kutubxonaning oldida kitoblarni ko'ydirish haqidagi rasm va hujjatlar kuchlik inkas qo'zg'agan. Gansu o'lkasi Junyuan nohiyasi hukumat orbitida 10-ayning 23-chi kuni bir xabar e'lon qilingan. Xabarda kutubxonaning jamiyat fikr oqimining shakllanishidagi rolini ko'zda tutib, yaqinda Junyuan nohiyasi kutubxonasida kutubxona hay'atlari saqlangan kitob materiallari ichidan qonunsiz nashrdan chiqqan materiallarni, diniy materiallarni, bo'lmasa bir taraflimlik maqola, kitob, rasmlik materiallar va sin hujjatlarini ko'lamlik tozalash, yo'qotish, ko'ytirish harakati ilib bog'anligi bildirilgan. Bu xabar e'lon qilingandan keyin kuchlik bas munozara qo'zg'agan sababli xabarga munosabatlik borliq xabar va obzorlar o'chirib etilgan. Xitoy taratqularining Shinjing gazetida 12-ayning 8-chi kuni kutubxonada kitob ko'ydirish ahvoli qonun tarafidan surishtirib qilib tekshirilishi kerak temasida bir maqola e'lon qilingan bo'lib, maqola e'lon qilinib uzun o'tmay ichilmas bo'lib qolgan. Undan boshqa Gansu o'lkasi Junyuan nohiyalik hukumat orbitida bu maqolaning ulanmasi chekilganda siz izdigan turbat mavjud emas degan xatlar chiqqan. Ba'zi odamlar gumonlanib, ajoba keyingi qadamda kitoblarni ko'ydirib, ma'rifat islohot ilib boramdu degandek turli inkaslar o'tirg'i chiqishga boshlagan. Ma'lum bo'lishicha, bu voqea kishilarga tarixdagi Chin Shi Huangning kitob ko'ydirib, ko'ngilsizlikni cheklashi, mavzuning madaniyat zo'r inqilobidagi tragediyalarini aslatgan. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bugungi xabarimiz mushada oxirlashdi. Inshaalloh atki xabarimizni ko'rishguncha sizlarni janobi Alloh topshirmiz. Shuna qilib program oxirida ekran orqasidagi barcha xizmat tashkilotlariga ko'pdan-ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatulloh.